Bismillahirrahmanirrahim. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'alallohi fa huwa hasbuhu innalloha balighu amrihi qad ja'ala Allohu likulli shay'in qadra. Kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qiladi. Va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlidir. Albatta Alloh o'zi xohlagan ishiga yetguvchidir. Uning xohishiga qarshi turuvchi kimsa yo'qdir. Dar haqiqat Alloh barcha narsa uchun miqdor o'lchov qilib qo'ygandir. Ya'ni hayotda sodir bo'ladigan qanaqa yaxshi yomon ish bo'lsa, Alloh taoloning taqdir azalda bitilgan. Alloh o'lchab qo'ygandan oshiqcha ham kam ham bo'lmaydi. Tavakkul. Tavakkul ta'rifi bu banda biron bir ishda o'zidan boshqaga suyanishi, o'zidan boshqaga ishonishi. Istilohda dunyo ishi bo'ladimi, oxirat ishi bo'ladimi, foyda keltirish bo'ladimi, zararni daf qilishlik bo'ladimi, faqat Alloh taologa suyanishlik, Alloh taolodan umid qilishlik. Tavakkulning ma'nosi shu. O'zingizdan boshqaga suyanishlik bu tavakkul deyiladi. Tavakkul bu Alloh huzuridagi narsaga ishonishlik. Bandalarni qo'lidan umid qilmaslik. Ya'ni shunday bir ta'riflar keladiki, o'zini qo'lidagi narsaga bo'lgan ishonchidan ko'ra banda Allohning huzuridagi narsaga qattiqroq ishonishligi tavakkul deyiladi. Cho'ntagingizda naqd pulingiz bor, unga ishonmaysiz, balki Parvardigorning bergan va'dasiga ko'proq ishonasiz. Bu ishonch, mana shunday suyanishlik, tavakkul qilishlik, bu ishonchning, Allohga bo'lgan ishonchning samarasi nima? Bu ishonch samarasi Alloh taolaning nusrati, shaytondan panoh. Bu ishonch samarasi najot va rizq. Bu ishonch samarasi sodiq iymon. Bu ishonch samarasi kifoyat, himoyat, Alloh tomonidan rioya. Bu ishonch samarasi Alloh taolaning muhabbatiga sazovor bo'lishlik va oqibatda jannatga yetishlik. Odamlarda juda ko'pchiligi mana shu ishonchdan g'ofil. Hozirgi kunda naqadar muhtoj bo'lyapti shu ishonchga. Allohni o'ziga suyanishlikdagi e'tiqodimizdagi kamchiligimiz borligi uchun nihoyatda muhtoj bo'lib turibmiz bunga. Hayotni asli tabiiy muvozanatiga qaytarishlik uchun mana shu ishonch qanchalik zarur bizga. Ammo biz mana shu ishonchni nima ekanligini bilamizmi? Biror marta mazasini totib ko'rganmizmi yoki biz hasbunalloh deb qo'yishligimiz faqat til uchidayu, qalbimiz boshqa narsalar bilan ovora bo'lyapti. Agar bandalar chin qalbidan Alloh taologa ishongan holatida hasbunalloh desa, Alloh tomonidan qanday yordam keladi? Allohning qanday marhamati bo'ladi? Biz o'ylab ko'rganmizmi shu narsani? Qachon bandalar bir yuragidan faqat Allohni o'ziga ishonib turib hasbunalloh deganda qanday marhamatlar, karomatlar, mo'jizalar sodir bo'lganini Alloh Qur'onda bayon qiladi. Biz Allohga suyanishlikni, Allohga ishonishlikni qanday samara berishligini Ibrohim alayhissalom hayotida ko'ramiz. Ibrohim alayhissalom 17 yashar yigit, o'zini qavmini haqqa da'vat qildi. Qavm o'jarlik qildi. Yakka yolg'iz bo'lgan Ibrohim butun qavmiga qarshi haqda tura oladi. Qavm uni o'tga uloqtirishga ittifoq qilishdi. Oyoq qo'lini baylashdi, ana shu palaxmonni cho'michiga o'tkazishdi, hozir o'tni yoqishdi, o'tga otishadi. Ibrohim Halilullohni yonini oladigan, tarafini oladigan birorta odam yo'q. E'tibor qiling, qavmni ichida bitta o'zi. Ana shu palaxmonni cho'michida o'tirar ekan, hasbunalloh dedi. Bizga Allohning o'zi kifoya. U zot eng yaxshi, ishonchli vakildir dedi. Qarang, bitta odam bo'lsa aytadi, qo'ylar yosh ekan, bilmay qilib qo'yibdi, bo'pti deydigan birorta odam yo'q. Ina Ibrohim alayhissalomga kerak emas. Holati tang, ahvoli og'ir. Hozir o'tga o'ltirishiga aniq, hech kim yonini olmaydi. Lekin mana shu holatda nima dedi? Allohning o'zi bizga kifoya dedi. Uni otishdi. Ibrohim halolulloh o'tga uchib borar ekan, havoda ketar ekan, Jibril keldi. Inson kelmadi, Alloh taoloning urug' farishtasi Jibril keldi. Alaka haja Ibrohim, havoda bo'lyapti bu bahs. Tushib ketyapti, halokat aniq turibdi.
Menga biror hojatingiz bormi dedi. Ibrohim Halilulloh sizgami? Sizga hojatim yo'q. Ammo Robbimga ehtiyojim, hojatim bor, lekin Robbimga aytishlikka hojat yo'q. Menga nima kerakligini Parvardigor o'zi bilib turibdi. Ya'ni ko'ring, o'tga tushib ketyapti, musibat aniq. Meni saqlab qolsin, meni ushlab qol demayapti. Menga nima yaxshiligini Alloh biladi, deyapti. Bo'ladi-yu, menday bo'lganda yaxshi bo'lardi. Anday bo'lganda yaxshi bo'lardi. Hozir menday bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qayoqdan bilasizlar, ey bandalar, deyapti Alloh taolo. Sizlarga nima yaxshiligini men bilaman, deyapti. Ibrohim Halil tushib ketayotganligi aniq o'tgan, lekin shu holatda ham unga nima yaxshi ekanligini Allohga qo'yibdi. Parvardiga sen bilasan menga nima yaxshiligini. Mukofot qanday bo'ldi? Qulna yanar ukuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey olov, sen Ibrohim uchun salqin va omon bo'l. Ibrohim alayhissalom mushkulasini shunday hal bo'ladi o'ylaganmidi? Ya o't o'chib qolsa, insonni o'lchab aytamiz, agar menday bo'lsa, menday bo'lsa. Lekin Alloh taologa ishonadi, Alloh taoloning mukofoti qanday bo'ldi? O't Ibrohim alayhissalomga sovuq bo'ldi, salqin bo'ldi hamda omon bo'ldi. Nimaga bu mukofot berildi? Chunki mana shunday xatarli holatida ham Alloh deyapti. Hech kim yo'q menga yordam beradigan, yolg'iz qoldim, hech kim bizning holimizdan xabar olmayapti demayapti-da, nima deyapti? Allohning o'zi menga kifoya deyapti. Ana shunda ishonganligi uchun Alloh taoloning mukofoti bo'ldi. Banda agar haqiqiy tavakkul qilsa, dardini faqat Robbisiga aytib, duo qilib, yengillik kutib, sabr qilsa, banda hech qachon o'ylamagan tomondan, hech qachon kutmagan tomondan chiroyli suratda Allohning yordamini surati keladi. Faqat banda Allohdan qo'rqsin, taqvo qilsin, sabr qilsin, duo qilsin, kutsin. Pishoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, dengiz cho'ktirmaydi, sahro chanqoqni o'ldirmaydi, agar Alloh xohlamasa. Chunki mana darsimiz boshida aytdik, Alloh taol har bitta narsani taqdir o'lchovi bilan yozib qo'ygan. Alloh yozdimi? Bo'ladi. Yozmadimi? O't kuydirmaydi. Bu ishonchni, Allohga bo'lgan tavakkulni biz Ibrohim alayhissalomning ayoli Hojarda ko'ramiz. Hojar ona Ibrohim alayhissalomga birinchi farzandini Ibrohim alayhissalom 85 yoshga kirganda tug'ib berdi. Ibrohim Halilulloh 85 yoshga kirganda bitta o'g'illik bo'ldi. Ismoil alayhissalom tug'ildi. Alloh Ibrohim alayhissalomni imtihon qildi. Ana shu 85 yoshga kirganda ko'rgan bir dona bolasini hech qanday o'smaydigan sahrodagi Bakka vodiysiga, hozirgi kundagi Makka shahri tashlab kelishini buyurdi. Ibrohim Halil Allohning imtihoniga labbay dedi. Buyrug'ini bajardi. Bakkaga olib borib qo'yib, qaytib ketayotganda ayoli aytdi: "Ey Ibrohim, bizni tashlab ketasiz. Bizni kimga tashlab ketasiz? O'simlik yo'q, ko'kat yo'q, odam yo'q, qip-qizil sahroda o'rtasi. Yirtqich hayvonlar, zaharli hasharotlar, qaroqchilar, har qanday xatar bor. Bu savolni nimaga berdi?" Ibrohimni payg'ambarligini bilardi Hojar onamiz. Faqat Ibrohim alayhissalomdan qalbiga taskin bo'ladigan so'zni eshitishdi holat. Yo Alloh buyurdimi bu ishga sizni deganida Ibrohim alayhissalom ha dedi. Shunda Hojar ona unday bo'lsa Alloh bizni zoya qilmaydi dedi, rozi bo'ldi qoldi. Allohga ishondi. Alloh buyurdimi shu ishni? Men shu ishni qilay, Alloh albatta, albatta menga yordam beradi dedi. Allohning va'dasiga ishondi. Mukofot qanday bo'ldi? Mukofot qanday bo'ldi? Hojarga berilgan mukofot qiyomatgacha yashaydigan odamlarga zamzam suratida berildi. Agar Hojar ona Allohning hukmiga taslim bo'lmay, jazavaga tushib, norozi bo'lib, bizga o'xshab, biz ayollarimizga o'xshab, jirillab jazavaga tushganida ehtimol zamzam suvidan biz hali ichmagan bo'lardik. Bo'pti, bu payg'ambar aka Allohga zo'r suyan bor desiz, payg'ambar bo'lmagan bitta zaif ayol qo'lida chaqaloqi bilan qolib ham ishona olyapti Allohga. Biz Allohga bo'lgan bu ishonchni Musa alayhissalomning hayotida ko'ramiz. Musa alayhissalomning qissasida ko'ramiz. Bu qissani avvali Alloh taolo Musoning onasiga qilgan ilhomi, vahiysi bilan boshlandi. Mana tarixda payg'ambarlar tarixini eshitganmiz. Firavn alayhillani o'zining zamonining eng katta podshohi, eng qudratli qo'shin egasi tush ko'rdi. Tushida Baytul Maqdis tomondan bir olov kelib, Misrni kuydirib tashladi.
Firavun bu tushini o'zini kohinlariga, munajjimlariga aytganida ular aytishdiki, Bani Isroildan bir bola tug'ilar ekan, shu bola sababli seni mulking yo'q bo'ladi. Firavun o'sha zamonning eng qudratli podshosi ana shu tug'ilmagan kichkina bolaga urush e'lon qildi. Shu bola tug'ilmasligi uchun Bani Isroildan tug'ilgan har bitta go'dak o'g'il bola chaqaloq so'yilsin dedi. Pichoqlar chaqlandi. Askarlar tayinlandi. Yahudlar Bani Isroil yashaydigan ko'chalarga yurildi. Chaqaloqlar taraldi. Agar o'g'il bola bo'lgan bo'lsa so'yildi, qiz bola bo'lgan bo'lsa tek qo'yildi. 1000 ta so'ydi ehtimol. 2000 ta so'ydi ehtimol. 1 yil so'ydi, 2 yil so'ydi. Juda ko'pchilikni qirib tashladi. Tug'ilmagan bolaga shunday urush e'lon qildi. Bani Isroil Misrda Firavun uchun qul etib boradi. Ular meni hammasi qullarim deganida. Hech kim ularni yonma olmas edi. Ular hech kim eshitmas so'zini. Har yili go'dak o'g'il bolalarni so'yib tashlaganligidan Misrliklar aytishdi Firavun, sen bu bizning xizmatimizni qiladigan bu qullarimizni, erkaklarni so'yaversang, ha bu ertaga bizni kim xizmatimizni qiladi? Deyishganida Firavun aytdiki, unda bir yil so'yib yangi tug'ilgan o'g'il bolalar bir yil so'ymaylar deyishdi. Shunday qilishdi. Musa alayhissalom tug'ilgan yil so'yilgan yilga to'g'ri keldi. Aytdik darsimiz boshida Alloh taolo har bitta narsani o'lchov bilan bitib qo'ygan taqdirga. Allohning izidan tashqari hech narsa bo'lmaydi. Musa payg'ambar yashashligi kerak, Alloh xohlagan. Lekin shu Musa'ni yashatmasligi uchun Firavun qancha chaqaloqni qonini oqizdi. Lekin kim aytgani bo'ldi oxirida? Alloh taolo aytadi: Biz Musa'ning onasiga Musa'ni tug'ib, uni ham Firavun odamlari kelib o'ldirishlardan qo'rqib turgan paytida vahiy qildikki, uni emiza bergin. Bas qachon Firavun odamlari o'g'il ko'rganingni bilishib qolib, uni o'ldirib ketishlardan qo'rqsang, uni daryoga tashlagin va qo'rqmagin ham, qayg'urmagin ham. Zero biz uni senga, ya'ni tirik holida qaytarguchidirmiz va uni payg'ambarlardan qiluvchimiz. Alloh bitta ayolga shunday bir ilhom bilan vahiy beryaptiki, sen qo'rqmasdan emiza ol. Agar bolangdan qo'rqsang, suvga solib oqiz. Men qaytarib beraman tirik holida hamda payg'ambarlardan qilaman. Endi o'ylab ko'ring, ayol kishi emizib turgan bolasini suvga solib oqizib olishligi oson ishmi? Demak, Allohning va'dasiga ishonishlik, Allohga tavakkul qilib, Allohga suyanishlik qiyin ish ekan. Lekin shunday qilgan bandalarning mukofoti qanday bo'ldi? Suvga soldi, oqizdi. Alloh taolo taqdir azalda bitib qo'ygan Musa payg'ambar yashashligi, payg'ambar bo'lishligi, lekin bandalar nima qila oladi bunga qarshi? Suv oqizib borar ekan, cho'kib ketmadi suvda. Boshqa tomonga oqib ketmadi. Baliq yevormadi. Nimaga? Alloh yozmaganda buni. Qayerga bordi? Shu Firavun, shu bolani so'yishligi uchun qancha bolani qonini oqizgan Firavunni saroyiga borib to'xtadi. Bu idishdagi bolani suvda kim boshqarib ketyapti? Alloh. Alloh taoloning mashiyati har qanday mashiyatdan, Allohning xohishi har qanday xohishdan ustun turadi. Ayni Firavunni saroyga olib kelib qo'ydi. Daryoda qo'ydi. Firavunning ayoli Osiyo binti Muzohim farzand ko'rmagan edi. Oldida yahudligani bo'lib qoldi bolani. Eri Firavunga aytdiki, shuni boqib olaylik, bola qilib olaylik, ko'zimizni quvonchi bo'lsin bizga dedi. Firavun o'ziga dushman bo'lib, ertaga o'zini halokatiga sabab bo'ladigan bolani seni ko'zingni quvonchi bo'lsin. Menga kerak emas dedi. Shunday qilib, o'zi shu bolani deb turib qon to'kayotdi Firavun. Lekin Alloh taolo aytayapti, ey Firavun, xulosasi, sen o'ldiraman dedingmi buni? Kerak bo'lsa sen o'zing boqib katta qilasan buni. Kim aytgani bo'ldi? Bolani endi bu Firavunni boqilgan o'g'il bolasi bo'ldi. Saroydagi emiz olgan inalarga tutdi, hech kasini emmadi. Dotib yig'ladi. Bozorga olib chiqishdi. Bozorga olib chiqishdi. Onasi suvga solib Musoni oqizib o'rayotganida, Musoni opasiga aytganida, suvni bo'ylab qarab ketgan. Saroyga kirib ketguncha qaradi, endi saroyda shunday borib turganida bolani olib chiqishdi. Bozorga olib borishdi va harromna alayhil marod deydi Alloh taolo. Emiz olgan inalarda hammasi unga harom qildi deydi. Emdirma deydi Alloh taolo. Hech kim emmayapti Firavun o'g'il bolasi.
Shunday opasi keldida, men sizlarga mana shu bolani emizib beradigan ayolni ko'rsataymi dedi. Ha deyishdi, onasini ertalab keldi. Alloh taolaning va'dasi, birinchi va'dasi shu kunda o'zida ro'yobga chiqdimi? Qaytarib beraman degan edi. Sen qiyin, og'izishlik qiyin. Allohning va'dasiga ishonishlik og'ir, bajarishlik qiyin. Lekin sen ishonib og'iz, men qaytarib beraman dedi. Qiyin bo'lsa ham bajardi. Sabr qilish qiyin birodarlar. Taqvoda turish qiyin. Yengil kun bor, og'ir kun bor, xotirjamlik kun bor, xavotir bor. Mana shunday kunda Alloh aytganda qilib turib bersak, albatta Alloh o'zining nusratini beradi. Emizdi, bolasi qaytdi qo'liga. Endi bu Firavnning bolasi, o'g'il. Osiyo aytdi, saroyda yashaysan men bilan dedi. Musa onasi aytdi, men erim bor, bola chaqam bor, men bora olmayman. Saroyda yashaysanmi desa, xolamayapti. Nima uchun bunga mukofot berildi? Saroyda yashaysanmi desa, xolamayapti. Yo, men uyimda yashayman dedi. Desa, Osiyo aytyapti, unda bu balani seni oldingi emizgani kunda 2 marta, 3 marta olib kelib ketishadi, emizasan dedi. Rozi bo'ldi. Endi qaranglar birodalar, Alloh taolaning taqdiriki, Alloh taolaning xohishi bo'ladi ekanki, Musoni so'yishlik uchun chaqlangan qilichlar endi Muso payg'ambarni soqchisi bo'lib, onasini uyiga olib borib, saroyga qaytarib ketadigan bo'ldi. Pichoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, suv cho'ktirmaydi, sahro chanqoqni o'ldirmaydi, agar Alloh xohlamagan bo'lsa. Qani bu ishonchimizda? Biz shu ishonchga suyana olganmizmi? Mana shunday tavakkal qila olganmizmi? Bu tarix nimaga gapiriladi? Ibratlaninglar dedi Alloh taol. Biz bu ishonchni Firavn xonadonidan bo'lgan, iymonini yashirgan kishida ko'ramiz. Musa payg'ambar uni haqqa da'vat qilganda Firavn qavmini iymon keltirgani bor edi ichida bitta. Iymonini yashirib yurar edi. U o'zini qavmini Banu Isroilga zulm qilmaslikka da'vat qildi. Musoga iymon keltirishiga da'vat qildi. So'ngra aytdi: "Va ufawwidu amri ilalloh, innalloha basirun bil ibad, fawaqahu Allohu sayyiati ma makaru." U aytdi: "Men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarini ko'rib turguchidir." Endi mukofot qanday bo'ldi? Allohga o'zining ishini topshirganda qanday bo'ldi? Bas Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makr hilalaridan saqladi. Yomonligidan ham, makridan ham, hiylasidan ham, zulmidan ham saqladi. Nima uchun? Ishini Allohga topshirdi. Allohga ishonib, Allohga suyana oladi. Bizda bormi shu ishonch? Biz nimalardan xavotirga kelib, nimalardan qo'rqib yuribmiz? Qalbimizni nimalar bilan ovora qilib yuribmiz? Bu yerda Allohga bo'lgan tavakkul, Allohni rozi qilish yig'ami turganda, nimalar bilan qalbimizni to'g'risib oldik? Biz bu Allohga bo'lgan ishonchni Musa alayhissalomda ko'ramiz. Ulug' edi. Misrda beqasd bir qibitini o'ldirib qo'ydi. So'ngra Misrni tashlab chiqib ketishga majbur bo'ldi. Yurtidan quvg'in bo'ldi. Alloh taolay aytadi: "Bas u qo'rquvga tushib, ortidan yetib kelishlariga ko'z tutgan holda u yerdan chiqib dedi: "Parvardigorim, o'zing menga bu zolim qavmdan najot bergin." Kimga suyandi? Allohga. Hech kimdan kutmadi. Kimdan kutdi? Allohdan kutdi. Bandalarda musibati, bandalarda balosi shunda. Allohdan kutishdi, uniga bandasidan kutib qo'yadi. Va qachonki Madiyan shahri tomonga yuzlangach dedi: "Shoyat Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga hidoyat qilsa." Madiyanga yetib keldi. Yurtidan quvilgan, och, oyoqlari shinib ketgan, xavotirda, dahshatga tushgan holdagi qochqin Madiyanga keldi. Madiyan ahlini hayvonlarini sug'oradigan bir qudug'i bor edi. Shu qudug'da odamlar kelib suv olib, hayvonlarini, tuyalarini, mollarini sug'orishardi. Haligi joyga kelib qarasa, ikkita ayol bir chekada qo'ylarini boshqalarning qo'yiga qo'shilib ketishdan to'sib turishibdi. Boshqalar sug'oryapti, ular qo'ylarini qo'shmayapti suvga. Kelib turib, "Nima bo'ldi sizlarga? Nimaga qo'ylarni sug'ormayapsizlar?" desa, "Biz ayol kishi bo'lganligimiz uchun odamlarga aralashishni xohlamaymiz. Odamlar sug'orib bo'yganlaridan keyin sug'oramiz. Otamiz qari chol bo'lganligi uchun o'zi kela olmaydi" dedi. Shunda Musa alayhissalom och, qiylangan, qo'rqqan, musofir holatida savob ish qildi. Ana shu ikkala ayolni qo'yini olib, olib borib sug'orib qaytarib olib berdi.
Alloh taolo kim taqvo qilib sabr qilsa, bunaqa bandalarni Alloh taolo mukofotini zoyi qilmaydi. Taqvo bilan sabr kerak bunday holatda. Mukofot qanday bo'ldi? Sug'ori berdi suv qo'yini. Daraxtdagi bor o'tirib turib, endi qarang, bu birovni yurtida qochgan, hech narsasi yo'q kishiga nima kerak? Uy kerak, yemoq ovqat kerak, oila kerak. O'tirib, Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigorim, men o'zing men uchun nima yaxshilik, ya'ni rizq tushursang, o'shanga muhtojman dedi. Ana shu joyda o'ziga nima kerakligini ham kimga ishonyapti? Ibrohim alayhisalom aytdi-yu, Alloh bizga o'zi yetarli dedi. Bu payg'ambar biz bilamiz biz bilamiz bizga aniq bilamiz nima kerakligini. Masalan sizga nima kerak desa, siz ham bilasiz, biskez bor. Mana narsa kerak menga. Sizgachi menga mana narsa, bu uylanmaganga xotin kerak, qarzi borga pul kerak, mashinasi yo'q mashina kerak. Mana shunday qiyin holatda Musa alayhissalom, Parvardigor menga nima yaxshi bo'lsa, o'zing bilasan, shuni menga tushirdi. Mukofot qanday bo'ldi? Haligi qizlardan bittasi keldi, otam sizni qilgan ishingizni mukofotini berish uchun chaqiryapti dedi. Bordi, u qizlarning otasi Shuayb alayhissalom. Shuayb alayhissalom aytdi, o'zini qissasini aytib berganida zolim qavmdan najotga chiqibsiz dedi. So'ngra qizlardan bittasini nikohlab berdi. Nikohlab beraman, evaziga 10 yil mahraga ishlab berasan. Ana birodar mukofotim. Musofir odamga xotin, musofir odamga payg'ambar qaynata, musofir odamga 10 yillik uy. Nimaga bunday mukofot berildi? Chiqayotganda ham Allohga ishongan. O'sha qo'yni sug'orib, savob ish qilayotganda ham Allohdan kutgan, daraxtdagi boyga o'tirib so'rayotganda ham Alloh sen bilasan menga nima yaxshiligini dedi. Biz ham shuna deyolyapmizmi? Parvardigor bizga nima yaxshi bo'lsa sen bilasan. Bizga faqat yaxshilik berdingizmi? Yoki nimalarni kutyapmiz kimlardan? Qani shu ishonch? Qani shu ishonch? Bu ishonchni Musa alayhissalom hayotida ko'ramiz. 10 yil o'tdi. Qaraylar da bu aytilayotgan narsalarni hammalar eshitgansizlar. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dedi Alloh. Zikr eslatma bering. Zero eslatma berishlik mu'minlarga foyda qiladi. Madiyandan Misrga qaytishida payg'ambar bo'ldi. Kelib Firavnni da'vat qildi. Ular o'jarlik qilishdi. Hamda Banu Isroilni Misrdan 600 ming Banu Isroilni olib chiqdi. Firavn tong otganda Banu Isroilni yo'qligini ko'rib turib, endi bizning xizmatimizni kim qiladi? Ularning ortida o'sha davrdagi eng qudratli qo'shin bilan quvib chiqdi. Musa payg'ambar bilan birga chiqqan yahudlar dengizga borib turgan edi shunda. Musa alayhissalomning jamoatini avvalo dengiz oldida turibdi. Bu jamoat orqa tomondagilar Firavn qo'shinini kelayotganligini ko'rdi. Bas Firavn tong otgan paytida ularni quvib yetdi. Endi qachonki ikki jamoat bir-birini ko'rishgach, Musoning hamrohlari bizlar aniq tutildik. Chunki oldimizda yo'l yo'q, faqat dengiz turibdi dedilar. Musa aytdi, yo'q, aniqki men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni najot yo'liga boshlar. Dushman turibdi orqada. Bostirib kelyapti qirib tashagani. Shunda Banu Isroil noumid bo'lib qoldi. Bo'ldi endi tugadi, nima qilamiz endi deganida ham, ana shu oxirgi lahzasida ham Musa alayhissalom yo'q. Kalla inna robbi ma'i. Robbim men bilan. Meni to'g'ri yo'lga boshlaydi dedi. Mukofot qanday bo'ldi? Agar bandachi Allohga rozi ekan suyana olsa, kutmagan joydan, kutmagan ko'rinishdan najot keladi. Kim o'ylaydi deysiz, dengizni yorilib bo'ladi qutulib ketishini. Alloh taolo aytdi, "Bas biz Musoga asoying bilan dengizni urgunda vahiy qildik. Bas dengiz bo'linib, har bir bo'lak suv, ya'ni baland tog' kabi bo'ldi." Endi ko'ring, asosini dengizga urdi, ikkiga bo'lindi. Bu najotda hech kim aqli bovar qilmaydigan najot. Inson tasavvur qila olmasdi bu najotni, lekin Alloh tomonidan keldi, ochildi. Musa payg'ambar o'tdi. Endi qo'shin bilan kelayotgan Fir'avn hamchi ahvomasidi. Aqli ishlaridi. Buni mo'jizaligini ko'rdi. Kirsa halok bo'lishini tushundi. Otini to'xtatdi. Lekin bugun Alloh Musoni Banu Isroil bilan qutulishini xohlagan,
Bugün Firavun'da Allah halal görüşünü haklagen, atını Allah da Allah şimdi yürgüzüp koydu. Allah atı gibi yürüdü, atı şimdi tatlap girip getirdi dengiz yıkırı. Şimdi padişah girgeneden ki, asker koşun deme kıladı. Ularam girdi, dengiz şimdi yoldu. Kim etkeni buldu? Pişak kesmiydi, ot küldürmiydi, dengiz çöktürmiydi, sahra çankağını öldürmiydi, eğer Allah haklamasa. Ha bu Firavun, maşı Firavun idi. Musa'da tuğulmasından turu öldüremen de gel. Akıbatını mı oldu? Allah Teala bitti nesana takdir bilen yazgen, ölçü bilen, miktar bilen yazgen. Allah'ın etkenden aşçınası bu miydi? Biz Allah'ta bugün bu işancını Resulullah s.a.v'nin sahabalarda göremiz. Hasbunallahu ve ni'mel vakil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Peygamberimizde sahabalar hud şu kelimeni açıkkenidir. Kaçan açıyordu. Uhud'da Müslümanlar mağlup buluştu. Hani avalıya galip buluştu. Peygamberimiz 50 kemançını koşunu arkasına yaptırışı için Rumat'a hop koydu. Biz yütküsegen, yütsegen, kırılıp kesegen, ölce asegen, başka bulsayan, kımillemey türüyler. Menden anık büyürük gelmek için türüyler dedi. Sahabalar, anaşı 50 kemançı türdü. Allah ve Resulü etkendek türüşü verdi. Galaba cüde tez geldi. 8-9 metre barağı yıkıldı müşriler. Galaba cüde tez geldi. Kengçilik geldi. Ne demek? Bu sahabalar Allah'a da etkende turuş verdi. Şimdi müşriler yengilip Müslüman koşunu kovup gitti bulardı. Ölce yıkıştı başladı. Tevedeki, Rumat'taki kemançılar ölcelerden kapamayalık. Biz hem ölce olaylık degeni de içindeki bazı kişiler ettiler ki Resulullah'a asip olmayalar. Resulullah ne degen? Menden büyürük gelmek için düşmeyeler degen. Ve hakka çakırıştı. Şimdi ular arası deyiler ettiler ki yok Resulullah uruş bulayken de düşmeyler dedi. Şimdi uruş tügeldi de düşüp yetişti. Asi buludu nek türgen galabeni Allah-u Teala mağlubiyet kerentirip koydu mu? Demek insanda başa kele alıyken hususen mumun bandanı başa kele alıyken musibetler özünü kıyan işleri günah ve masiyetleri sebep olacak. O sahabalarını Allah yaş görgen evlat. Çünkü bitti hata oturdu onu da ceza verdi. Müslümanlar ne galibasını mağlubiyet gelmiştirişi oldu. 70'te sahaba şahit oldu. Müşrikler yenişti. Sonra Mekke'ye kaçıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları hem ruhan hem cismanın cerahatlengen halde ruh çökken halde turgeni de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları 3 gün ötmesinden durup müşriklerin arkasından kovup çıkarmız da buyurdu. Kıyın halen. Ekseriyeti cerahatlengen, hatta bazılarını tüyen üstüge, bir yavaş üstüge ot gizip durup çıkarıp koyuşken eken. Kıyın halat bosiyem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyruğu itaat kılıçtı. Şimdi itaat kılıçkeni de, takva kılıçkeni de, mağlubiyetini Allah-u Teala galaba yelendirip verdi. Müşriler, Muhammed aleyhisselam 3 günden ki uğradı arkasından koşun yıkıp çıkıp gelirken eşit durup, kayıtta buluştuğundan korkuştu da, Müslümanlarını çöçüştüğü için, Müslümanlarını korkutuş için adam yönetişti. Ne dedi bunlar? Ular ki adamlar, Kureyş adamları sizlerge karşı sanafsız laşker toplayan, korkunuz degenleri de bu gap onların imanlarını ziyada kıldı. Ve bizge yalnız Allah'ın gözü kifaya, o zat en yakşı işançlı vakildir dediler. Hasbunallah deyişti. İmanı iman koşuldu. Allah da Allah bu bandalarına kendi mükafatlar. Ular uruşgani ketishyaptimi shuninglar bilan. Lekin Allohning va'dasiga, Rasulining va'dasi ishonganligi uchun Alloh aytadi: "Bas u yurishdan biron noxushlik yetmay, Allohning ne'mat va fazli bilan qaytdilar. Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazli marhamat urush bo'lmadi. Urush bo'lmadi. Mushriklarni Alloh taolo qalbiga qo'rquv soldi, yengan holdagi Quraysh qo'shini mag'lub bo'lgan holda qo'rqib qochib ketdi. Nimaga Alloh taolo bunday mukofot berdi? Allohga bo'lgan ishonch, hayot ne'mati, qalb xotirjamligi, ko'zlar quvonchi, saodatmandlar kuyi. Xotirjamlik va farovon hayotni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Pokiza juftni istagan yigit, Allohga bo'lgan ishonching qani? Saodatli kunni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Qarzdor banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Musibatlarni boshidan ko'tarilishigini bandalar, Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Gunohkor bandalar, günahlarını keçirişliğe bugün Allah'a bugün inşançımız kanı.
Bizga mana shu ishonch na qadar kerak shu kunlarda. Suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch. Biz shu ishonch bormi? Axir Alloh menga duo qilinglar, ijobat qilaman degan ishonmaymizmi? Allohdan ko'ra rozg'o'roq kim bor? Axir Parvardigorimiz Alloh tanglik kambag'allikdan keyin yengillik boylikni ham paydo qilur degan so'zga ishonch qani. Tanglik mashaqqatdan keyin kenglikni ham boylikni ham beraman deyapti Alloh. Ishonmaymizmi? Ishonaylik birodarlar. Tushkunlikka tushmaylik. Har xil gaplarga quloq solavermaylik. Peshonamizga Alloh yozgandan oshinasa bo'lmaydi. Chunki hakimlardan biri aytgandek yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay. Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Yozibdimi? Qayoqqa borsam yetib boradi o'sha narsa. Yozilmabdimi? O'tga tashlasa o't kuydirmayapti. Pichoq tortsa pichoq kesmayapti. Suvga tashlasa oqizmayapti. Sahroda o'lmayapti. Chunki nima qilmagan? Yozmagan. Qani shunga ishonch? Parvardigora qalblarimizda o'zingga bo'lgan muhabbatni sobit qilgin. O'zingga bo'lgan ishonchimizni, tavakkulimizni mustahkam va quvvatli qilgin. O'zingni zikring, shukringlarni hidoyat qilgin. O'zingga ro'bora bo'ladigan kunimizda og'zimizdan chiqqan oxirgi so'zimiz La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kalimasi bo'lishi nasib etgan. Agar shuni ham Alloh xohlamagan bo'lsa ayta olmaymiz birodarlar. Alloh taolo siz bilan bizni mahzun bo'lmaslikka buyuradi. Alloh taolo siz bilan bizni o'ziga tavakkul qilishlikka buyuradi. G'am, qayg'u, huzun insonga nima olib keladi? Alloh taolo siz bilan bizni man qilgan ish, mahzun bo'lma. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib, kelajakdan xavotirga soladi, oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib, ruhing so'nib, yuzing nuri ketadi, orzu umidlaring yo'q bo'ladi. Ey mo'min banda, mahzun bo'lma. Chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib, do'stingni mahzun qiladi. Qayg'u sababli haqiqatlarni ko'ra olmay qolasan. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u qazo qadarga norozilik, ne'matga samonkorlik bo'ladi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u g'am yo'qolgan narsani qaytarmaydi. O'liklarni tiriltirib qadarni qaytarmaydi, foyda keltirmaydi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u shaytondan, qayg'u faqirlik va umidsizlikdir. Mahzun bo'lma, agar sen faqir bo'lsang, umri qarzga botib ketgan kishilar bor. Agar mingani ulog'i yo'q bo'lsa, oyog'i shol bo'lib qolgan odamlar bor. Mahzun bo'lma, agar bir farzandingdan ajragan bo'lsang, shunday insonlar borki, bitta baxtsiz hodisa tufayli butun oilasidan mahrum bo'lganlar bor. Mahzun bo'lma, agar gunohkor bo'lsang, tavba qil. Yomon ish qilgan bo'lsang istig'for et, xato qilgan bo'lsang isloh qil. Allohning rahmati keng, tavba eshiklari ochiqdir. Mahzun bo'lma. Agar g'amga botsang, asablaring taranglashib, vujudingni qiynab tunlarni bedor qilasan. Mahzun bo'lma, chunki qazo qadar qalami ishini bitirgan, varaqlar qurigan, kitob yopilgan, undan oshiqcha ham kamon bo'lmaydi, mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, qo'lingdan ketgan narsaga g'am chekma. Bittasi ketgan bo'lsa hali qo'lingda juda ko'p Alloh taolaning ne'matlari bor. Axir Alloh aytmaydimi? Agar Allohning ne'matlarini sanasangizlar, sanoqqa yeta olmaysizlar. Bitta ko'zing o'yilgan bo'lsa, ikkinchisi turibdi. Ikkala ko'zing ketgan bo'lsa, quloqing, oyog'ing turibdi. Bitta ne'matdan mahrum bo'lgan bo'lsang, hali juda ko'p ne'mat bor. Mahzun bo'lma. Hasadgo'y, botil ahllarning tanqidlarga parvo qilma. Chunki ularning so'zlariga sabr qilishda senga ajr mukofot bor. Seni tanqid qilishlari seni qadringni belgilaydi. Axir odamlar o'lik itga so'z otmaylar-ku. Doim istig'forda bo'l. Chunki Parvardigorim tavbalarni qabul qilguchidir. Alloh aytadi istig'for etgan bandalarga. Parvardigoringiz Allohdan mag'firat so'ranglar. Albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Shunda ustlaringizga osmondan yomg'ir yog'dirur. Sizlarni moli dunyo, bola chaqa bilan madad berur, hamda sizlarga bog'i bo'stonlarni berur. Istig'for etgan bandani ustidan yomg'ir yog'adi. Bog'irog'i, bola chaqasi, moli dunyosi ko'p bo'ladi. Faqat ishonishlik kerak bunga. Mahzun bo'lma. Kasallik albatta ketadi. Musibatlar albatta ko'tariladi. Gunohlar kechiriladi, qarzlar uziladi, mahbuslar ozod bo'ladi, g'oyiblar, ketganlar albatta qaytib keladi. Osiylar tavba qiladi, albatta yomonlar jazosini oladi. Mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma.
Modomiki odamlarga yaxshilik qilar ekansan, albatta mushkullaring hal bo'ladi. Chunki odamlarga yaxshilik qilishlik inson o'zini mushkullarini hal bo'lishiga sabab bo'ladi. Mahzun bo'lma. Chunki sen qilgan bitta hasanat uchun 10 dan tortib 700 gacha ajr beriladi. Balki undan ham ko'proq. Lekin qilgan gunohingacha bittagina jazo beriladi. Mahzun bo'lma. Senda eng katta ne'mat bor. Chunki sen tavhid kalimasini aytganlardansan. Aqli qilasan, musulmonsan, qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan. Sen mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, chunki sen hayotning yengil og'ir, issiq sovuq, faqir boy holatida ham foyda ustasan. Rasul aytgan-ku, mo'minni shajablanadi. Qanaqa kun kelmasa uni foydasiga. Yaxshi kun yetsa Allohga shukr qiladi, savob oladi. Mashaqqatli kun kelsa sabr qiladi, yana savob oladi. Bu faqat kimga berilgan? Mahzun bo'lmaydi musulmon odam. Mahzun bo'lma. Axir senda Qur'on bor, zikr, duo bor. Axir senda namoz, amr-i ma'ruf, sadaqa, boshqa savobli amallar bor. Boshqalarda yo'q bu narsa. Kim xohlarda dunyoda iymoningni berasan, dunyodagi hamma xohlagan narsani beraman desa, qaysi mo'min xohlardi shu narsani? Odamlarga zulm qilayotgan, haqlarini yeyotgan, tuhmat qilayotgan, bo'xton qilayotganlar ham o'ladi. Zulm ko'rgan, sabr qilgan, savob umid qilgan kishilar ham o'ladi. Lekin Alloh taoloning huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi? Dunyo hayoti vaqtincha. Ad-dunyo sa'a fajal xato degan Rasululloh. Dunyo bir soatlik umr bor yo'q. Ana shu bir soatni ibodatga aylantiringlar degan Rasululloh. Kim o'lmaydi? Kim o'lmaydi? Mahzun bo'lma. Axir qora bulutlarni tarqaganini, qorong'i tunni yorishganini, shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan? Inshaalloh mashaqqatlaring rohatga, hayoting yorug'likka, kelajaging ne'matga to'lib boradi. Inshaalloh. Mahzun bo'lma. Agar oldingda chora qolmasa, yo'llar berkilib, umidsizlik bostirib kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar musibat, baxtsizlik xavotir kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa, ishlar og'irlashsa, yo Alloh deb nido qilgin. Mahzun bo'lma. Agar oldingda ishlar yopilsa, yo Alloh deb nido qilgin. Odam boshiga qiyin kun tushsa, tashvish bostirib kelsa, o'zini u teshik ko'rib ko'radi. Bu teshik ko'rib ko'radi. Undan yordam so'rab ko'radi, bundan pul so'rab ko'radi, unga dardini aytib ko'radi, bunga shikoyat qilib ko'radi-da, oxirida nima deydi? Alloh endi o'zing borsan endi. Qachon? Oxirida. Siz Alloh deng, mushkulingizni Alloh kimi qo'li bilan qanaqa qilib hal qilib beradi, uni kim biladi? Chunki unga saharlarda hojatlarni so'rab qo'llar cho'ziladi. Qalblar uning marhamatidan umid qiladi. Uning ismini aytib, ko'ngillar taskin topadi, ruhlar orom oladi, asablar tinchlanadi. Uning ismini qalbingdan aytgin. Ishonib unga duo iltijo qilgin. Uning rahmatidan umid qil. U duolaringni eshitib turganiga va albatta ijobat qilishiga ishongin. Shunda agar shunday so'rasak, nima bo'ladi? Omonlik, xotirjamlik, farovonlik, to'kin sochinlik, quvvat, izzat, yordam, lutf, inoyat, ihson keladi Alloh taolodan. Faqat shunga loyiq bo'lishlik kerak. Yo Alloh, bedor ko'zlarga xotirjamlik uyqusini, omonlikni bergin. Istirobga tushgan qalblarga taskin va halovat bergin. Ularga yengillik va yaqin fathni bergin. Yo Alloh, ko'zlarni o'z nuringa hidoyat qilgin. Adashganlarni to'g'ri yo'lingga boshlagin. Parvardigoro, bizlardan g'am qayg'ularni ketkizgin. Yo Alloh, agar unutgan yoki xato qilgan bo'lsak, bizni azobingga giriftor aylama. Parvardigoro, bizlarning zimmamizga bizlardan ilgari o'tganlarning bo'yinlariga qo'ygan yukingni yuklama. Bizlardan tashvish va istiroblarni ketkizgin. Xavf va xatardan yolg'iz o'zingdan panoh so'raymiz. Parvardigor, sendan boshqalarga suyanib qolishdan, boshqalardan umid qilib qolishdan panoh so'raymiz. Sen bizning hojamizsan. Yengil kunimizda, og'ir kunimizda, tashvishli xotirjam kunimizda Allohning o'ziga ishonaylik.